Assalomu alaykum, mani ismim Solijon. Bizani kanalimizga xush kelibsizlar, aziz obunachilar. Obuna bo'lmaganlar albatta bizga qo'shilasizlar degan umiddaman. Bugungi suhbatimiz pul oqimini boshqarish haqida bo'ladi. Bu suhbatda bo'ladigan barcha gap yuritishimiz albatta men tomonidan o'ylab topilmagan, bu finansistlar, ekonomistlar tomonidan o'ylab topilgan. Shuning uchun ba'zi birlari bizani hududda ishlaydi, ba'zi birlari ishlamaydi, lekin barchasini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Qaysi birini qay holda qo'llashi, bu endi shu biznes yuritish davomida o'zingizga to'g'ri keladigani bo'ladi, albatta. Bugungi ko'radiganimizda shu pul oqimini boshqarishda yaxshi bo'lganda nima bo'ladi va yomon bo'lganda qay holda qanaqa xatti-harakatlarni qilishimiz kerakligini ko'rsatib boramiz. Chunki yomon bo'lganda ham shu etaplarni to'g'rilab olib, agar shu yo'l yo'rug'ini aniqlab olib, krizisdan chiqib ketish yo'lini aniqlab oladigan bo'lsak, albatta bundan ham chiqsa bo'ladi. Bizdan oldin ham chiqishgan, bizni paytimizda ham bunaqa krizislardan chiqishyapti va bizdan keyin ham shu narsalar bo'ladi. Bu iqtisodni qonunlari bilan qilinadigan narsa. Shuning uchun bugungi temamiz pul oqimini boshqarish. Boshladik. Har qanday kompaniya ko'plab jarayonlardan iborat murakkab biznes tizimidir. Agar biz uni faoliyat ko'rsatadigan qanaqadir bir organizm shaklida tasavvur qilsak, u holda pul harakati siklini ushbu organizmdagi qon aylanish bilan bir taqqoslasa bo'ladi. Pul qon, ya'ni tanada harakatlanib, barcha organlarga qiymat yetkazib beradi, energiya beradi. Agar biz pulni biror bir suv ombori sifatida tasavvur qiladigan bo'lsak, uni bir trubasi oqim bo'lib, u orqali sotuvdan tushadigan daromad, ikkinchisi esa suv chiqib ketadigan joy bo'lib, kreditorlarni to'lovlarini to'lash vositasi bo'lib xizmat qiladi. Demak, butun sikl ma'lum bir transformatsiya, ya'ni shaklan o'zgarishni anglatadi. Bu kabi. Biroq pulni chiqib ketishini faqat tashqi resurslarga yo'naltirilishi mumkin. Jarayonni qayta ishlab chiqarish uchun xomashyo va materiallarni sotib olishga, balki ichki iste'mol uchun ish haqqini to'lashga, ijara haqqi, soliqlarni to'lashga, kommunal xizmatlar va boshqalarni to'lashga ham yo'naltirsa bo'ladi. Busiz asosiy biznes jarayon bo'lishi mumkin emas. Xomashyolarni sotib olarkanmiz, mahsulotlarni ishlab chiqararkanmiz, faqat ularni sotish orqali kompaniyamiz foyda oladi. Shuningdek, bu naqd pul oqimini ko'paytirishga xizmat qiladi. Masalan, agar sotilgan mahsulotning bittasi sizga misol uchun 100 so'mga tushsa, lekin siz uni 125 so'mga sotsangiz, u holda tabiiyki, har bir sotilgan mahsulotning birligidan tushum 25 so'mga ko'payadi. Biroq, oqim yordamchi tizimning biriktirilishi, ya'ni tashqi tomondan qo'shimcha moliyalashtirish tufayli ham oshishi mumkin. Hattoki kichik kompaniya ham kamdan-kam hollarda tashqaridan qarz olmay turib ish qila oladi. Siklni uzluksizligini ba'zida buzilishi, bunga esa xaridorlardan to'lovlar to'xtab qolishi yoki pul mablag'ining boshqa loyihalarga yo'naltirilishi bilan buzilib ketishi mumkin. Bunaqa hollarda kreditlar va qarzlar asosiy biznes jarayonlarini buzmasdan qon aylanish tizimini kerakli holatda saqlashga yordam beradi. Cash flow, naqd pul oqimi. Pul oqimi esa eng muhim iqtisodiy tushunchalardan biri. Cash flow deganda, shuningdek u naqd pul harakati to'g'risidagi hisobotni bir shakli, kompaniyadagi pullar harakati aksi tushuniladi. Hisoblada, kassada. Agar kompaniya surunkali kamomatdan qiynalayotgan bo'lsa, bu albatta yomon. Biroq pul faqat hisob raqamlarida yotadigan bo'lsa, bu ham yaxshi emas. Chunki bu holda u pullar siz uchun ishlamayotgan bo'ladi. Qanday qilib biz biznes ehtiyojlarini kerakli miqdordagi mablag' bilan qondira olamiz? Shu mavzuni muhokama qilamiz.
videoda tushuntirishga harakat qiladigan temalarimiz bu nima uchun pushta kashilyok kerak? Naqd pul defitsitini belgilari qanaqa? Qaysi choralar birinchi navbatda bu defitsitni yengishga yordam beradi va qaysi biri perspektivada? Kassaviy razrivlar nima? Ya'ni naqd pullardagi bo'shliqlar deylik, oldini olish va uni yechimiga nima yordam berishi mumkinligi haqida. Naqd pul harakati to'g'risidagi atchotni qanday qilib to'g'ri tuzish kerakligi haqida. Reja byudjetidan nimasi bilan farq qiladi? Bu haqida biroz kichkina gap yuritib o'tamiz. To'lov byudjetini, ya'ni platojniy kalendarni qanday qilib samarali boshqarish? Kerakli kredit miqdorini qanday hisoblash mumkin? Shu haqida gaplashamiz. Har bir kompaniya o'lchamlari qanday bo'lishidan qat'iy nazar, nafaqat ishlab chiqaradi, sotadi, balki rivojlanishga ham sarmoya kiritadi. Yangi loyihalar yaratadi, tashqi moliyalash uchun banklar va boshqa kredit tashkilotlari bilan hamkorlik qiladi. Boshqacha qilib aytganda, u turli xil faoliyat turlari, asosiy moliya va investitsiyalar bilan shug'ullanadi. Shuning uchun pul turli xil hamyonlarda bo'lishi kerak. Asosiy operatsion faoliyat bu biznes nima bilan shug'ullanishi va u aslida nima uchun yaratilgan bo'lsa, shuni ko'rsatadigan faoliyat. Ba'zilar uchun bu mahsulotni ishlab chiqarish va sotish, boshqalar uchun savdo, yana kimlardir uchun xizmat ko'rsatish bo'lishi mumkin. Asosiy faoliyatdan pul oqimi, денежный поток, uzluksiz va sikilli bo'lishi kerak. Asosiy mahsulotni sotishdan tushadigan mablag'lar nafaqat yangi mahsulotni ko'paytirish uchun, bu ishlab chiqarish uchun kerakli tarkibiy qismlarni sotib olish va biznes ehtiyojlarini qondirish uchun, balki kerak bo'lganda boshqa faoliyat turlari uchun salbiy qoldiqlarni yopishga ham yetarli bo'lishi kerak. Asosiy faoliyat nafaqat foyda olishning asosiy manbai, balki kompaniya naqd pul mablag'ining asosiy manbai hisoblanadi. Moliyaviy faoliyat asosiy faoliyatni moliyaviy resurslar bilan ta'minlash uchun kerak. Bunga moliya jalb qilish bilan bog'liq barcha operatsiyalar kiradi. Banklar va boshqa kompaniyalardan olinadigan kreditlar, foizlar, qimmatli qog'ozlar bilan operatsiyalar va boshqalar kirishadi. Bu turkumga kiradi. Naqd pul oqimining o'ziga xos manbai bu byudjetni moliyalashtirishi o'z ichiga olgan maqsadli moliyalashtirishdir. Subsidiyalar, biznesni yoki uning yo'nalishlarini rivojlantirish uchun grantlar, pullari chiqib ketishi qarzlarni to'lash va naqd pul bo'yicha majburiyatlarni to'lashni anglatadi. Ayni paytda ishlarning holati yaxshi bo'lsa va vaqtincha bo'sh mablag'lar mavjudligi inobatga olinsa, ularni bankdagi depozitga joylashtirish yoki boshqa kompaniyalarga foizli kredit berish sizga moliyaviy faoliyatdan qo'shimcha daromad manbaini beradi. Men oldingi videolarda ham aytganman bu narsani, shu kreditlash masalasiga men umuman o'zi mening fikrim salbiy desa bo'ladi. Lekin shu jarayonda gapirib o'tishimiz kerak bo'lgani uchun men gapirib o'tyapman. Kreditlash, foizlar haqida. O'zimning shaxsiy fikrim, iloji boricha kreditdan va foizlardan narroq yurgan yaxshi. Bu shaxsiy fikrim. Davom etamiz. Moliyaviy faoliyat asosiy va investitsion faoliyatni qo'llab-quvvatlash uchun pul resurslarini yetkazib beruvchi manba. Uchinchi faoliyat bu investitsion faoliyat strategik rivojlanishga asos yaratadi. Asosiy vositalar harakati, kapital vlajeniyalar va uzoq muddatli moliyaviy investitsiyalar oqimini ifodalaydi. Sarmoya kiritish orqali biz aktivlarni yaratamiz. Kompaniya esa ular yordamida daromad oladi. Investitsiya faoliyati aktivlarni sotib olish, yangi loyihalarni rivojlantirish, boshqa kompaniyalarga investitsiyalar kiritish, boshqa foydali loyihalar va boshqa daromadli loyihalarga pul mablag'larini ketkazishni nazarda tutadi.
Ushbu turdagi faoliyat bo'yicha eskirganligi, foydasizligi, mahsulotlar assortimentining o'zgarishi sababli uzoq muddatli aktivlarni sotilishi, oqim vazifasini o'tishi mumkin. Aytaylik, bu so'z g'ayratli hisob-kitobli mulk egasi o'z aktivlarini bo'sh turishiga qarab turmaydi. Agar pul aktivlari daromad keltirmasa, uni saqlash uchun resurslarni orqaga ketishiga sabab bo'ladigan og'ir toshga aylanadi. Biznesni rivojlantirishda kompaniyani kengaytirish va modernizatsiyalashga intilayotganda investitsiya faoliyati odatda mablag'larni vaqtincha chiqib ketishiga olib keladi. Naqd pul oqimlari alohida-alohida ishlamaydi, lekin bir-biri bilan chambarchas bog'liq bo'lib, bir-biriga pritikayt oqadi. Shu tariqa asosiy faoliyat natijasida hosil bo'lgan pul oqimi biznesni rivojlantirishga, uskunalarni sotib olishga, yangi do'kon ochish yoki kelajakda kompaniyaga daromad keltiradigan boshqa bir investitsiyalarga yo'naltirilgan bo'lishi mumkin. Asosiy oqimda mablag' yetishmasligida olingan qo'shimcha kreditlar, investitsiya faoliyatining moliyaviy vlivaniyalar bilan qo'llab-quvvatlashini ta'minlaydi. Qabul qilingan majburiyatlarni qaytarish manbai yana asosiy faoliyatdan olingan tushumlar bo'ladi. Shunday qilib barchasi effektivni asosiy faoliyatga bog'liq bo'lib qoladi. Qaram bo'lib qoladi. Faoliyatning barcha 3 turi uchun pul mablag'lari umumiy pul oqimini yuzaga keltiradi. Yaxshi oqim nolga intiluvchi bo'lib, faoliyatning bir turdagi salbiy qoldiqlarini boshqasidan qo'shimcha moliyaviy mablag' bilan qoplab turadi. Agar biron bir davrda asosiy faoliyatdan oqim minusovoy, salbiy bo'lsa ham, aktivlarni sotishdan, investitsiya faoliyatida yoki kreditlarni qabul qilishdan, ya'ni moliyaviy faoliyatdan mablag'lar oqimini yuzaga kelgan vaziyatni saqlab qolish mumkin. To'g'ri, bu vaqtinchalik chora. Siz baribir samarali asosiy faoliyatni yo'lga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Faoliyat turlari bo'yicha pul mablag'larini ajratish ularni boshqarishning ajralmas sharti. Naqd pul oqimini boshqarish uni optimal darajada samarali qilish demaydir. Qay holda, qay tariqa biz pul mablag'larini tushumini ko'paytirishimiz va pul ketishini kamaytirishimiz mumkin? Bir qarashda boshqaruv tamoyillari juda oddiy va aniq. Imkon qadar ko'proq soting. Eskirib qolgan xomashyodagi naqd pullarning muzlab turishidan saqlanib, barcha turdagi zapaslarni aylanishini tezlashtiring. Naqd pul mablag'lari oqimlarini tezlashtiring. Debitorlardan imkon qadar tezroq pul yig'ing. Barcha debitorlarga istisnodan tashqari ortiqcha bosim qilish kelgusidagi savdolarni pasayishiga olib kelishi mumkinligini yodda tutgan holda debitorlardan pul yig'ishtirishni yo'lga qo'ying. Chegirmalardan foydalangan holda sotib olinadigan resurslarning narxini pasaytirish bilan birga avans, joriy to'lov va qarzdorlikni qoplash bo'yicha taqsimot yo'li bilan kreditorlik qarzlarini olish uchun mahsulot yetkazib beruvchilarga, pastavshiklarga to'lovlarni qaytarib berish muddatlarini biroz orqaga sursa bo'ladi. Kompaniyaning biznes jarayonlarini holati ham pul resurslarini boshqarish qobiliyatiga katta ta'sir qiladi. Biznes jarayonlarini yanada samarali qilish orqali biz o'z maqsadlarimizga erishamiz. Axir pulni boshqarish degani pulni haddan ziyod ko'pligini anglatmaydi. Boshqarish bu biznesni zarur moliyaviy manbalar bilan ta'minlash degani. Joriy va strategik vazifalarni hal qilish uchun zarur. O'zi yaxshi degani nima o'zi?